Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lingizda ikkita paket bor edi shekilli. Ha, pastda qo'shnilarga berdim. Yetim bolalarini ko'zi kulsin dedim-da. Shu yetimlarni ham sizdan boshqa boqadiganlari bormikan, a? Biz kimmiz? Gunohkor banda. Gaplarimni quloqlaringiz bilan emas, aqlingiz bilan eshiting. Bir piyonista o'libdi. Farishtalar unga jannatga marhamat qiling deyishayotganmish. Odam hayron. Axir men bir piyonista bo'lgan bo'lsam, qanaqa jannat? Biron yaxshi ishim yo'q edi. Biz ham so'radik. Bu odamni jannatga kirgizadigan nima yaxshi ishi bor edi? Bizga aytildiki, bir kun rosa ichibsan. Oyoqda turolmaydigan darajada mast ekansan va yiqilib tushibsan. Keyin hamma yog'ing loy holatda zo'rg'a o'rningdan turibsan. Yolg'iz o'tirgan yetim bolaga ko'zing tushibdi. Uni boshini silab, yo'lingda davom etibsan. Odam yig'lab olibdi. Eslayman o'sha paytni. Eslayman-da, lekin maqsadim bolaning boshini silash emas edi. Qo'limni loyini artish edi. Farishta javob beribdi. Seni maqsading yomon bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin sen o'zing istamagan holda Robbimni bir yetim bandasini ko'zini kulishiga sababchi bo'lding. Shu sababli afv etilding. Shu sariyog'ni ham qo'shniga olib chiqib bersam maylimi? Nimaga? Yetimlarni ko'zini kuldirib jannatga kirgim kelyapti. Men ularga hozir sariyog' berdim. Yaxshisiz, bu sariyog'dan shirinlik tayyorlab olib chiqing. Rahmatini chegarasi yo'q bo'lgan Robbim bizlarni bir yetimni ko'zini kuldirganimiz uchun bo'lsa-da gunohlarimizni kechirsin.